34-qism. Musa alayhissalom bilan sehrgarlar o'rtasidagi qizg'in kurash va tortishuvlar. Ushbu munozaralar Qur'oni Karimning ko'p o'rinlarida kelgan. Avvalo, A'rof surasidagi oyat karimalar bilan tanishib chiqamiz. Alloh taolo aytadi: Sehrgarlar Fir'avn oldiga kelishib, agar biz g'olib bo'lsak, albatta mukofot berursan deyshti. U: "Ha, albatta. Sizlar mening yaqinlarimdan bo'lursizlar" dedi. Ular aytdilar: "Ey Musa, yo sen tashla yoki biz tashlaymiz." Musa: "Sizlar tashlanglar" dedi. Bas, ular tashlagan edilar. Odamlarning ko'zlarini bo'yab dahshatga solib qo'ydilar va zo'r sehr ko'rsatdilar. Biz Musoga asoyingni tashlagin deb vahiy yubordik. Banogoh u ularning uydirmalarini yuta boshladi. Bas, haqiqat tushdi. Ularning qilgan harakatlari esa botil bo'ldi. Bas, u yerda mag'lub bo'lishib, beobro' bo'lgan hollarida qaytdilar. Shu payt u sehrgarlar sajda qilgan hollarida yerga tashlanib, bizlar barcha olamlarning Parvardigoriga, Muso va Harunning Parvardigoriga iymon keltirdik dedilar. Fir'avn aytdi: "Men sizlarga izn bermay turib, unga iymon keltirdingizmi? Shubhasiz, bu qilgan nayrangingiz ushbu shahardan uning aholisini chiqarish uchun qilgan makringizdir. Endi yaqinda bilursizlar, albatta men oyoq qo'llaringizni qarama-qarshisiga kesurman. So'ngra sizlarning barchalaringizni dorga osurman." Ular dedilar: "Albatta bizlar Parvardigorimizga qaytguvchimiz. Sen bizdan faqat Parvardigorimizning oyatlari kelganda unga iymon keltirganimiz uchungina o'ch olmoqchisan. Parvardigoro, ustimizdan sabr va toqatni yog'dirgaysan va bizlarni faqat musulmon bo'lgan holimizda o'ldirgaysan." A'rof surasi 113-126 oyatlar. Fir'avnning taklifiga binoan sehrgarlar uning saroyiga yig'ilishdi va bosh maqsadlari biron narsaga ega bo'lib qolish bo'lgan sehr ustalari unga qarata: "Ey Fir'avn, agar biz mana shu mohir sehrgar ustidan g'alaba qozonsak, bizga katta mukofot berasanmi?" dedilar. Bunga javoban Fir'avn: "Ha, agar rostdan ham zafar quchsangiz, sizlarni juda ham ko'p miqdorda moddiy mukofotlar bilan taqdirlayman. Bundan tashqari sizlar mening eng yaqin kishilarimdan bo'lib qolasizlar" dedi. Mufassirlar sehrgarlarning soni borasida turli fikrlarni bildirishgan. Ba'zilar ular 72 ta bo'lgan desa, boshqa toifa vakillari ularning soni bundan ham ziyodaroq edi deyishgan. Mukofot olishdan qalblari tinchigan sehrgarlar endi butun xayollarini nima qilib bo'lsa ham jangda g'alaba qozonishga qaratdilar va o'z dushmanlariga qarata: "Ey Musa, yo sen tashla yoki biz tashlaymiz" dedilar. Ya'ni: "Ey Musa, senda tanlash imkoniyati bor. Xohla qo'lingdagi asoni avval sen tashla yoki biz avval tashlaylik." Go'yoki sehrgarlar o'z so'zlari bilan shunday deyotgandek: "Ushbu ikki holatda ham baribir g'alaba biz tomonda. Bas, ey Musa, oldindan bizlarga taslim bo'lib qo'ya qol." Toha surasida keltirilishicha, Musa alayhissalom o'rtalarida bellashuv boshlanmasdan oldin sehrgarlarga qarata shunday degan: "Holinglarga voy, sizlar Alloh sha'niga yolg'on to'qimanglar. U holda Alloh sizlarni azob bilan halok qilur. Yolg'on to'qigan kimsalar noumid bo'lishlari aniqdir." Toha surasi 61-oyat. Lekin Musa alayhissalom ulardan avval o'zlari tashlashlarini talab qildi. Maqsad ularning tahdid va vajohatlaridan cho'chmaganini bildirish bo'lgan. Chunki Musa suyangan asos juda kuchlidir. Musa: "Sizlar tashlanglar" dedi. Bas, ular tashlagan edilar, odamlarning ko'zlarini bo'yab dahshatga solib qo'ydilar va zo'r sehr ko'rsatdilar. Ya'ni ular qo'llarida arqon va asolarni tashlab, odamlar ko'zini sehrlab qo'ydilar. Aslida bu narsa faqat makr va hiyladangina iborat edi. Ular o'z sehrlari bilan odamlarni qo'rqitib yubordilar va sehr bobida ajoyib bir namoyish ko'rsatdilar. Ular tashlagan aso odamlar va tomoshabinlar ko'ziga ilon bo'lib ko'rindi. Rivoyat qilinishicha, sehrgarlar qalin arqon va uzun-uzun yog'ochlarni tashlaganlarida butun boshli vodiyni to'ldiradigan darajada
hamma yoqni ilon bosib ketgan ekan. Boshqa rivoyatlarda ular arqon va cho'plarni turli rangga bo'yab, xuddi harakat qilayotganga o'xshatib qo'yganlar deyilgan. Sehrgarlarning bu qoyilmaqom hunarlari va uning ta'siri uzoqqa bormadi. Buyuk Xoliqining eng kuchli mo'jizasi bilan qurollangan Musa alayhissalom ko'rsatgan namoyish oldida hatto sehrgarlarning o'zlari ham bo'yin egishga majbur bo'ldilar. Biz Musoga asoyingni tashlagin deb vahiy yubordik. Banogoh u ularning uydirmalarini yuta boshladi. Bas, haqiqat tushdi. Ularning qilgan harakatlari esa botil bo'ldi. Bas, u yerda mag'lub bo'lishib, beobro' bo'lgan hollarida qaytdilar. Ya'ni Musa sehrgarlar tomonidan ko'rsatilgan narsalardan qo'rqqach, biz "Ey Musa, qo'lingdagi asoni tashla. Albatta sen ulardan ustundirsan" deb vahiy qildik. Qachonki u buyurilgan ishni qilgan edi, Musa tashlagan narsa sehrgarlarning yolg'on va to'qimalarini yutib yubordi. Shu bilan haqiqat qaror topdi. Anavi sehrgarlar qilayotgan hiyla va makrlar esa botil bo'ldi. Odamlar shurida uning ta'siri barham topdi. Shunday qilib, Fir'avn, ayollari va sehrgarlar hamma to'plangan joyda bayram kuni mag'lubiyat alamini totib ko'rdilar. O'z uylariga xor-u-zor, beobro' va boshlari egik holda qaytib ketdilar. Endi Musa alayhissalom qilgan ishlarini ko'rib, uning sehr emasligiga aniq ishongan sehrgarlar unga nisbatan qanday munosabatda bo'lganliklari haqida hikoya qilinadi. Shu payt u sehrgarlar sajda qilgan hollarida yerga tashlanib, Musa alayhissalom haq ustida ekani va o'zlarining sehrlari botil bo'lganligi ularning qalblarida iymon nurlarini yoqdi va ular tezlik bilan Allohga taslim bo'lganlik belgisi sifatida sajda qilishga tushdilar. Sehrgarlar sajda qilar ekanlar dedilar: "Bizlar barcha olamlarning Parvardigoriga, Muso va Harunning Parvardigoriga iymon keltirdik." Haqiqat nuri uyg'oq qalb sohiblarining qalb oynasida o'zining ijobiy aksini ko'rsatdi. Sehrgarlar avval iymon keltirib, hech bir taraddudsiz Fir'avn va ayollari oldida bu narsani baralla e'lon qildilar. Chunki ular Musa alayhissalom keltirgan narsa sehr emasligini boshqalardan ko'ra yaxshiroq bilar va bunga aniq ishonar edilar. Zero, biron bir sohada mutaxassis bo'lgan kishi o'sha sohaga tegishli bo'lgan narsalarning haqiqiysini yolg'onidan yaxshi ajrata biladi. Ko'z o'ngida yuz berayotgan ushbu hayajonli hodisalar qalb ko'zi so'qir bo'lgan Fir'avnga zig'ircha ham ta'sir qilgani yo'q, balki dag'dag'a bilan ularga qattiq intiqom olishini aytib o'tdi. Men sizlarga izn bermay turib, unga iymon keltirdingizmi? Ya'ni Fir'avn sehrgarlarning iymon keltirganini tanqid qila turib dedi: Sizlar men ruxsat bermay va bu ishga amr qilmay turib, Musa va Harunning Rabbiga iymon keltirdinglarmi? Fir'avn g'urur va jaholat botqog'iga botib ketgani bois haqqa iymon keltirishdan avval uning ruxsatini olish lozim deb hisoblardi. Fir'avn ularni ayblashda davom etarkan, sehrgarlar iymoni haqiqiy emasligini da'vo qiladi. Shubhasiz, bu qilgan nayrangingiz ushbu shahardan uning aholisini chiqarish uchun qilgan makringizdir. Ya'ni sizlar Musa va Harunning Parvardigoriga qalblaringizdan ixlosan iymon keltirmadinglar, balki asolaringizni tashlashdan oldin sizlar Musa bilan kelishib, bu yerlar siz va Bani Isroilga bo'lishi uchun Misrdan uning qonuniy aholisini chiqarib yubormoqchisizlar. Fir'avnning bu so'zlarini aytishdan maqsadi Qibtiylarga sehrgarlar iymoni Musa bilan kelishilgan holda amalga oshirilganini singdirish, ular buning ortidan ko'zlangan maqsadlari yurtlaridan surgun qilish ekanini anglatish bo'lgan. Qibtiylar esa o'z dinlarida sodiq qolib, Musa, sehrgarlar va Bani Isroilga adovat qilib, ularga qarshilik ko'rsatishlari kerak edi Fir'avnning rejasiga ko'ra. Shuningdek, Fir'avn bu yerda makr qo'llab, odamlarni Musa alayhissalomga iymon keltirishdan to'sib qolmoqchi. Tuhmat va nohaq ayblovlarda davom etib, Fir'avn endi bundan ham og'irroq va'idni qildi. Endi yaqinda bilursizlar, albatta men oyoq qo'llaringizni qarama qarshisiga kesurman. So'ngra sizlarning barchalaringizni dorga osurman. Ya'ni sizlar yaqin kunlarda qilgan ishingiz nima oqibatga olib kelganini bilib olasizlar.
Qasam ichib aytamanki, tana a'zolaringizni qarama-qarshisiga, o'ng qo'l va chap oyog'ingizni kestiraman hamda xor-u zor bo'lishingiz uchun shu ko'yingizda dorga ostiraman. Toki bu boshqalarga ham ibrat bo'lsin. Fir'avn sehrgarlarga qattiq qo'rqitish, do'q-po'pisa bilan muomala qilib, ularga azobli qiynoqlar bo'lishini aytsa ham, ular bu yo'ldan qaytmadilar, balki chiroyli sabr va kuchli iymon bilan Fir'avn hamda ayollarining qahru g'azabini past sanab, xotirjamlik bilan albatta bizlar Parvardigorimizga qaytguvchimiz. Sen bizdan faqat Parvardigorimizning oyatlari kelganda unga iymon keltirganimiz uchungina o'ch olmoqchisan dedilar. Ya'ni ey Fir'avn, sen bizni o'lim bilan qo'rqitmay qo'ya qol. Kuni kelib bizlar Rabbimiz huzuriga albatta qaytib boramiz. Sen faqatgina Allohga iymon keltirganimiz uchun bizlarni xushlamay qasos olish payida bo'layapsan. O'sha senga yoqmay turgan narsa bizning eng go'zal hislatimizdir. Zero Allohga haqiqiy iymon keltirish amallarning eng yaxshisidir. Biz endi seni rozi qilish uchun bu yo'ldan qaytmaymiz. Faqat Rabbimiz roziligini tilaymiz. Avval sehr bilan shug'ullanib, so'ngra iymonga musharraf bo'lgan zotlarning Fir'avn bilan qilgan tortishuvlari quyidagi iltijolar bilan yakun topadi. Ular dedilar: Parvardigoro, ustimizdan sabr va toqatni yog'dirgaysan va bizlarni faqat musulmon bo'lgan holimizda o'ldirgaysan. Ya'ni ey Rabbimiz, sening diningda sobit qadam bo'lishimiz uchun bizlarga ko'p va chiroyli sabr ato et. Bizlarni amr va qaytariqlaringga bo'yin ekkan va qazoyinga to'liq taslim bo'luvchi musulmon bo'lgan holimizda vafot ettir. Qatoda rahmatulloh alayh aytadi: ular kun boshida kofir sehrgar bo'lishgan bo'lsa, kunning oxirida yuksak martabadagi shahidlar maqomiga erishdi. Alloh taolo ulardan rozi bo'lsin va qiyomatda bizlarni ularning guruhida, ya'ni nabiylar, siddiqlar va shahidlar bilan hashr qilsin. Toha surasida ushbu mujodala va tortishuvlar quyidagicha tasvirlangan. Alloh taolo aytadi: Musa ularga dedi: "Holinglarga voy, sizlar Alloh sha'niga yolg'on to'qimanglar. U holda Alloh sizlarni azob bilan halok qilur" dedi. Yolg'on to'qigan kimsalar noumid bo'lishlari aniqdir. Bas, ular ishlarini o'zaro talashib, tortishib, asti shivirlasha boshladilar. So'ng bir-birlariga aytdilar: "Albatta bu ikkovi o'z sehrlari bilan sizlarni yeringizdan chiqarmoqchi va yuksak yo'lingizni yo'qotmoqni istaydigan sehrgarlardir. Bas, makr hiylangizni yig'ingiz, so'ng bir saf bo'lib kelingiz. Bugun ustun bo'lgan kishilar najot topurlar." Ular dedilar: "Ey Musa, sen tashlaysanmi yoki bizlar birinchi tashlovchi bo'laylikmi?" Musa aytdi: "Yo'q, sizlar tashlanglar. Banogoh iplari va asolari sehr qilganlari sababli yurib ketayotgandek tuyuldi." Bas, Musa ichida bir qo'rquvni his qilgan edi. Biz aytdik: "Qo'rqmagin, albatta sen o'zing g'olib bo'lguvchisan. Qo'lingdagi narsani tashlagin. Ular yasagan narsalarni yutib yuborur. Ularning yasagan narsalari faqat bir sehrgarning makri, hiylasi xolos. Sehrgar esa qayerda bo'lmasin, zafar topmas." Bas, sehrgarlar sajda qilgan hollarida tashlanib, "Biz Harun va Musoning Parvardigoriga iymon keltirdik" dedilar. Toha surasi 61-70 oyatlar. Sehrgarlar Fir'avn huzuriga to'planishgach, Muso ularga nasihat qilish va ogohlantirish ma'nosida: "Holinglarga voy, sizlar Alloh sha'niga yolg'on to'qimanglar. U holda Alloh sizlarni azob bilan halok qilur" dedi. Ya'ni, sizlarga vayl va halokat bo'lsin. Men olib kelgan narsalarni sehr deb Alloh sha'niga yolg'on va tuhmat qilmanglar. Agar shunday qilsangiz, u zot sizlarni o'z dargohidan bo'lgan og'ir azob bilan halokatga uchratadi. Yolg'on to'qigan kimsalar noumid bo'lishlari aniqdir. Ya'ni Alloh nomiga kurakda turmaydigan noloyiq, botil so'zlarni aytuvchilarning halokatga yo'liqishlariga shubha yo'q. Bilinglarki, Fir'avn botil ishlar qiluvchi, yolg'on to'qigan va oqibati halok bilan tugaguvchi kimsalardandir. Ehtiyot bo'linglar. Zinhor uning aravasiga minmanglar, unga bo'ysunmanglar ham. Chamasi
Musa alayhissalom qalbidan otilib chiqqan bu kuyunchaklik ila qilingan ushbu nasihatlar ba'zi sehrgarlarga ijobiy ta'sir qilgan ko'rinadi. Bas, ular ishlarini o'zaro talashib, tortishib, asta shivirlasha boshladilar. Ya'ni Musa alayhissalomdan kofir qavmlar halokatga yo'liqishini eshitgan sehrgarlar zalolatdan qaytish yo'liga tushdilar. Ular orasida turli fikr va qarashlar paydo bo'ldi. Musa va birodariga bildirmay o'zaro pinhona maslahatlasha boshladilar. Qatoda rahmatulloh alayh ular orasidan ba'zilar agar Musa olib kelgan narsa sehr bo'lsa, u holda g'alaba biz tomonda, aks holda u Alloh dargohidan bo'lsa, mag'lubiyatga uchrashimiz aniq deb aytishgan degan. Yana ularning ba'zilari Musa aytayotgan narsalar sehrgarning gapi emas degan. Sehrgarlarning ba'zilari esa Musa alayhissalomga qarshilik bildirib, u g'alaba qozonib, biz erishmoqchi bo'lgan yuksak martaba va katta mukofotni qo'lga kiritmoqchi deb hamrohlarini ham unga qarshi chiqishga gijgijlagan. Oyat karimadan kelib chiqqan holda aytish mumkinki, ushbu oxirgi toifa vakillari sehrgarlar orasida ko'pchilikni tashkil qilgan, chunki ular albatta bu ikkovi o'z sehrlari bilan sizlarni yeringizdan chiqarmoqchi va yuksak yo'lingizni yo'qotmoqni istaydigan sehrgarlardir. Bas, makr hiylangizni yig'ingiz, so'ng bir saf bo'lib kelingiz. Bugun ustun bo'lgan kishilar najot topurlar deb aytmoqdilar. Ushbu ikki oyatga ko'ra sehrgarlar Musa va Harun alayhimussalomlardan qo'rqishgan va shon-shuhrat hamda moddiy manfaatdan quruq qolmaslik uchun bor kuchlarini sarflab bir safga turib, bir-birlarini ruhlantirib, g'alabani qo'ldan boy bermaslikka jiddu jahd qilganlar. Ya'ni sehrgarlar oshkora va ochiqdan ochiq o'z sheriklariga dedilar: Musa va Harun, bularning ikkisi sehrgarlar bo'lib, ular shu sehr yo'li bilan bizlarni Misr zaminidan quvib chiqarib, uni o'zlariniki qilib olishmoqchi. Ustiga ustak ular sizlarni to'g'ri yo'lingiz, eng to'g'ri va afzal diningizdan chiqarmoqchi. Vaholanki shunday ekan, bas, makr hiylangizni yig'ingiz. Ya'ni Musa va Harun sizlarni yeringizdan chiqarib yuborish payida ekan, bas, sizlar ham sehr makringizni ishga solib, ularga qarshi sabot bilan turinglar, toki ular g'olib bo'la olmasinlar. So'ng bir saf bo'lib kelingiz. Ya'ni so'ngra barchalaringiz bir safga tizilib turinglar. Shunda sizlar kishilarga haybatli va kuchli bo'lib ko'rinasizlar. Hamda bu narsa sizlarni sabot va matonatga undaydi. Bugun ustun bo'lgan kishilar najot topurlar. Ya'ni bugungi bellashuvda ustunlik tarafdori va shu yo'lda harakat qilganlargina g'alabaga erishadi. Keling, dushman ustidan zafar quchishga bor kuchimizni sarflaylik. Agar Musa ustidan g'alaba qozonsak, bizlarni ulug' mukofot va oliy martabalar kutib turibdi. Aks holda mag'lub bo'lsak, hozirgi holatimizdan da tubarroq bir pog'onaga tushib qolamiz. Mana, uzoq va sabrsizlik bilan kutilgan musobaqa kuni ham yetib keldi. G'olib bo'lishga o'ta harismand bo'lgan sehrgarlar vaqtni cho'zib o'tirmay, Musa alayhissalomga yuzlanib, "Ey Musa, sen tashlaysanmi yoki bizlar birinchi tashlovchi bo'laylikmi?" dedilar. Ya'ni sehrgarlar Musa alayhissalomga tanlash imkonini berdilar. Bundan ochiq kibr va mutakabbirlik is kelib turardi. Ular dedilar: "Ey Musa, asoyingni sen avval tashlaysanmi yoki birinchi bo'lib biz tashlaylikmi?" Musa alayhissalom musobaqani boshlab berishni o'ziga lozim deb topmadi. Musa aytdi: "Yo'q, sizlar tashlanglar." Banogoh iplari va asolari sehr qilganlari sababli yurib ketayotgandek tuyuldi. Ya'ni Musa alayhissalom avval ular tashlashlarini aytdi. Sehrgarlar uning taklifini qabul qilib, qo'llaridagi narsalarni tashlagan ham edilarki, Musa qattiq qo'rqqani va hayajonlanganidan iplari va asolari unga qorni bilan o'rmalab ketayotgan ilonlardek bo'lib tuyuldi. Sehrgarlar qilgan hunarlarining Musa alayhissalomga ta'sir qilganini quyidagi oyatdan ham bilib olish mumkin. Bas, Musa ichida bir qo'rquvni his qilgan edi. Ya'ni sehrgarlar tashlagan narsalarning harakatlanayotganini ko'rgan Musa qo'rquvga tushdi. Albatta bu qo'rquv insoniy tabiatga xos bo'lgan xislat tufayli yuz bergandi. Shunda Alloh taolo uning qalbiga quvvat bag'ishlash va sobit qadam qilish uchun shunday vahiy qildi.
qo'rqmagin, albatta sen o'zing g'olib bo'lguvchisan. Ya'ni, ey Musa, sen ular qilayotgan ishlaridan qo'rqmagin, zero g'alaba va zafar sen tarafda, sen ustunsan. Chunki sen keltirgan hujjat haq, ularniki esa botildir. Qo'lingdagi narsani tashlagin, ular yasagan narsalarni yutib yuborur. Bu bilan Musa alayhissalomga yana shijoat va ruh bag'ishlandi. Ya'ni, ey Musa, o'ng qo'lingdagi narsani tashlagin. Shunda u sehrgarlar tomonidan qilingan va odamlarga harakatlanayotgandek ko'ringan, aslida botil, yolg'on va soxta uydirmalardan iborat bo'lgan narsalarni bitta qo'ymay yutib yuboradi. Ibn Kasir aytadi, sehrgarlar tashlagan narsa katta-katta ko'z va oyoqlari, uzun bo'yni va o'tkir tishlari bor bir ajdarga aylanadi. Musa tashlagan narsa esa ularning hammasini yutib yuboradi. Bu narsa barcha odamlar va sehrgarlar ko'z o'ngida sodir bo'ladi. Shunday qilib, ilohiy mo'jiza g'olib keldi va sehrgarlar qilayotgan narsalarning botil ekani ma'lum bo'ldi. Ularning yasagan narsalari faqat bir sehrgarning makri, hiylasi xolos. Bu o'zidan oldingi oyatni izohlab kelmoqda. Ya'ni, ey Musa, ular qilgan narsa sehrgarlar makridan bir makr edi. Sehrgar esa qayerda bo'lmasin, zafar topmas. Ya'ni, insonlar orasidagi mana shu toifaga mansub bo'lganlar, sehrgarlar qayerda bo'lmasinlar, qayerga bormasinlar, baribir g'olib bo'la olmaydilar. Chunki ular qilayotgan narsalar hiyla, yolg'on va soxtakorlikka asoslangani vaqti kelib ma'lum bo'ladi. Hali yuqorida buyuk bir hodisa, sehrgarlarning iymonga musharraf bo'lganlari bor. Alloh taolo aytadi: "Bas, sehrgarlar sajda qilgan hollarida tashlanib, biz Harun va Musoning Parvardigoriga iymon keltirdik" dedilar. Ya'ni, qo'rquvi barham topib, Muso qo'lidagi narsasini yerga tashlaganida, u sehrgarlarning arqon va asolarini yutib yubordi. Buning mo'jiza ekanini aniq bilgan sehrgarlar, biz Muso va Harun alayhimussalomlar Rabbisiga iymon keltirdik deb yuzlari bilan Allohga sajda qildilar. Sehrgarlar sajda qilgan hollarida tashlanib, jumlasi ular ko'rgan hujjat va dalillarning kuchli bo'lganligidan dalolat qiladi. Ha, pok nafs egalari qachon haqni ko'rsalar, hech bir taraddudsiz uni qabul qiladilar. Kirahiy aytadi: ular Allohga sajda qilgan hollarida yiqildilar, chunki ular sehr ustalari bo'lib, Muso qilgan ish o'z sehrlaridan mutlaq ustun va bu sehr emasligini aniq bilardilar. Kashshof muallifi aytadi: ularning holatiga e'tibor bering, naqadar ajoyib. Biroz avval ular arqonlarini kufr va isyon yo'lida tashlagan bo'lsalar, endi shukr va sajda ma'nosida o'zlarini yerga tashladilar, ya'ni sajda qildilar. Bu ikki tashlash orasida qanchalik katta farq bor? Endi Fir'avnning sobiq sehrgarlarga qilgan tahdidi va ularning bunga nisbatan qandoq munosabat bildirganlari hikoya qilinadi. Alloh taolo aytadi: Fir'avn aytdi: unga men sizlarga izn bermay turib iymon keltirdingizmi? Shak shubhasiz, u sizlarga sehr o'rgatgan kattangizdir. Bas, endi men albatta oyoq qo'llaringizni qarama-qarshisiga kesurman va sizlarni xurmo shoxlariga osurman. Ana o'shanda qaysimizning azobi qattiqroq va davomliroq ekanini bilib olursizlar. Ular dedilar: bizlar hargiz o'zimizga kelgan ochiq hujjat mo'jizalarni va bizlarni yaratgan zotni qo'yib seni tanlamaymiz. Bas, qiladigan hukmingni qilaver. Sen faqat mana shu hayoti dunyodagina hukm qilursan. Bizlar esa xatolarimizni va sen bizlarni majbur qilgan sehrgarlikdan iborat gunohimizni mag'firat qilishi uchun Parvardigorimizga iymon keltirdik. Alloh yaxshiroq va davomliroqdir. Hech shubha yo'qki, kimda kim Parvardigoriga jinoyatchi, kofir bo'lgan holida kelsa, u holda albatta uning uchun jahannam bordirki, u joyda na o'la olur va na yashay olur. Kim u zotga yaxshi amallar qilgan mo'min holida kelsa, bas, u holda ana o'sha uchun yuksak darajalar, ostidan daryolar oqadigan, ular abadiy qoladigan mangu jannatlar bo'lur. Bu pok bo'lgan kishilarning mukofotidir. Toha surasi 71-76 oyatlar.
Fir'avn sehrgarlarning Alloh taologa sajda qilganlarini ko'rib dedi: "Unga men sizlarga izn bermay turib iymon keltirdingizmi?" Bu savol tahdid va malomat ma'nosida berilmoqda. Ya'ni mening ruxsatimsiz Musoga iymon keltirib, uning da'vatini tasdiqladingizmi? Shak shubhasiz, u sizlarga sehr o'rgatgan kattangizdir. Ya'ni sizlar bo'yin ekkan Muso aslida sizlarga ta'lim bergan ustozingizdir. Siz u bilan avvaldan kelishib, til biriktirib olgansiz. Uning sherigi bo'lishingiz uchun ham unga iymon keltirdingiz. Fir'avnning bu kabi gaplarni aytishdan maqsadi odamlarni unga ergashib, sehrgarlar singari iymon keltirishlaridan qaytarib qolish, qavmi oldida o'zini sabotli va jasur qilib ko'rsatib, ularning qalbidagi qo'rquv va xavotirni chiqarib tashlash edi. So'ngra u avvalgisidan ham tahdidliroq so'zlarni qo'shimcha qildi. Bas, endi men albatta oyoq qo'llaringizni qarama qarshisiga kesurman va sizlarni xurmo shoxlariga osurman. Ya'ni qasam ichib aytamanki, sizlarning o'ng qo'llaringiz va chap oyoqlaringizni kesib, keyin xurmo shoxlariga osib qo'yaman, toki boshqalarga ibrat bo'linglar. Kim sizlarning qilmishingizni takrorlar ekan, uning ham boshiga aynan shu kunni solaman. Qarama qarshisiga jumlasidan murod masalan o'ng qo'li va chap oyog'ini kesish yoki aksincha. Bu narsa insonning bir taraf a'zosini to'liq kesishdan ham og'irroqdir. Agar faqat bir tomon kesilsa, ikkinchisi omon qoladi. A'zolarni qarama qarshisiga kesish esa ikkala tomonni ham faoliyatdan to'xtatib, kishiga alamli azob beradi. Shuningdek, Fir'avn ularni xurmo daraxtiga osishni ixtiyor etdi. Chunki uning shoxlari boshqa daraxtlarnikiga nisbatan ancha dag'al bo'lib, unga osilish kishiga juda qattiq og'riq va azob beradi. Ha, Fir'avn o'ta isyonkor va makkor bo'lgani uchun kufr yo'lini chetlab, iymon yo'lini tanlagan haqiqiy mu'minlarni shu alfozda jazolashni lozim ko'rdi. Fir'avn so'zda davom etib dedi: "Ana o'shanda qaysimizning azobi qattiqroq va davomliroq ekanini bilib olursizlar." Bu endi tahdid ustiga tahdid, va'id ustiga va'iddir. Ya'ni, ey sehrgarlar, yaqinda kimning azobi qattiq va halok qiluvchiligini bilib olasizlar. Menikimi yoki Musonikimi yoki bo'lmasa uning Rabbisinikimi? Fir'avn bu so'zlar bilan xuddi dunyoda undan kuchli va qudratli biron kuch yo'qdek, o'zini barchadan ustun qo'yayotgandek edi. Xo'sh, bu tahdid va do'q po'pisalar oldida sehrgarlar o'zlarini qanday tutdilar? Ular iymon nuri qalblariga mustahkam o'rnashgani bois, bunday tahdidlarga bepisandlik bilan hech qo'rqmay turib, bizlar hargiz o'zimizga kelgan ochiq hujjat mo'jizalarni va bizlarni yaratgan zotni qo'yib seni tanlamaymiz. Bas, qiladigan hukmingni qilaver dedilar. Ya'ni, ey Fir'avn, biz sening toifangga qo'shilishga rozi emasmiz. Seni Parvardigor deb tan olmaymiz ham. O'z tinchligimizni azobingdan ustun qo'ymaymiz. Balki bizlarga Muso tarafidan Allohning mo'jizalari zohir bo'ldi. Endi biz faqat o'shanga ergashamiz va bizlarni yaratgan zotni jumlasidagi vovul qasam bo'lib, uning javobi javobu shart tushib qolgan. U holda oyat karimaning ma'nosi quyidagicha bo'ladi: Bizlarni yaratgan zotga qasamki, biz seni o'zimizga kelgan mo'jizalardan ko'ra ustun deb bilmaymiz. Bas, qiladigan hukmingni qilaver. Sehrgarlarning bu so'zlari Fir'avnning shuncha qilgan tahdid va harakatlari havoga ketganidan, bu narsa ularga zig'irchalik ta'sir qilmaganidan darak beradi. Ushbu jumla Fir'avnning bas, endi men albatta oyoq qo'llaringizni qarama qarshisiga kesurman va sizlarni xurmo shoxlariga osurman degan tahdidiga qilingan munosib javob edi. Ya'ni bizga haq aniq bo'lgach, endi seni ustun deb bilmaymiz, balki Rabbimizni ixtiyor etamiz. Sen a'zoyi badanlarimizga qiladigan ishingni qilaver, xohlagancha azobla bizlarni, ammo qalbimiz iymonga musharraf bo'lgan va u Rabbimiz muhabbati bilan lim-molim. Sen endi unga egalik qilishga zinhor qodir bo'la olmaysan. Sen faqat mana shu hayoti dunyodagina hukm qilursan. Bizlar esa xatolarimizni va sen bizlarni majbur qilgan sehrgarlikdan iborat gunohimizni mag'firat qilish uchun Parvardigorimizga iymon keltirdik. Bu jumlalar sehrgarlarning Fir'avn tahdidiga nima sabab be'e'tibor ekanliklarining asl sababi edi. Ya'ni, ey Fir'avn,
jasadlarimizga qiladigan har qanday ishingni qilaver. Qay turda jazo berasan, bu sening ishing. Zero sen qilayotgan narsalar faqatgina mana shu o'tkinchi dunyo bilan bog'liq. Oxirat azobi esa undan ming chandon qattiqroqdir. Va sen bizlarni majbur qilgan sehrgarlikdan iborat gunohimizni, ya'ni sen bizlarni Musoga qarshi chiqishga majbur qilgan eding. O'shanda bizning qurolimiz botil, uniki esa haq edi. Lekin o'sha vaqtda amringni chetlab o'ta olmasdik. Senga bo'ysunishga majbur edik. Endi Alloh taolo ana o'sha xatolarimizni ham kechirishidan umidvormiz. Ular bu yerda gunoh ishlarga aralashib qolishlariga asosiy sabab qilib sehrni aytmoqdalar. Bu narsa ular iymonga musharraf bo'lganlaridan so'ng avval qilgan ishlaridan, ya'ni sehrdan qanchalik nafratlanganliklarini bildiradi. Alloh yaxshiroq va davomliroqdir. Bu Fir'avnning ana o'shanda qaysimizning azobi qattiqroq va davomliroq ekanini bilib olursizlar degan so'ziga javob sifatida aytilmoqda. Ya'ni Alloh taoloning ajr mukofoti ey Fir'avn senikidan yaxshiroq va davomliroqdir. Zero uning mukofotlari zinhor kamaymas, beradigan savoblarining esa cheki yo'qdir. Hech shubha yo'qki, kimda kim Parvardigoriga jinoyatchi, kofir bo'lgan holida kelsa, bu jumlalar Alloh taolo tarafidan gunohkorlarning yomon oqibati va mu'minlarning chiroyli oqibat topishlari haqida kelgan xabari yoki sehrgarlar Fir'avnga qilgan javoblarining davomi bo'lishi mumkin. Oyatning ma'nosi quyidagicha: kimki qiyomat kunida Rabbi huzuriga kufr va shirk illatlar bilan yo'liqsa, u holda albatta uning uchun jahannam bordirki, u joyda na o'la olur va na yashay olur. Ya'ni ana o'sha gunohkor kimsa u yerda qattiq azoblanadi. U azobning ko'rinishlaridan biri shuki, kofir u yerda istirohat ham olmay, rohatbaxsh hayotni ham topa olmaydi. Oyat davomida mu'minlarga chiroyli oqibat topish haqida bashorat beriladi. Kim u zotga yaxshi amallar qilgan mu'min holida kelsa, bas, u holda ana o'sha uchun yuksak darajalar, ostidan daryolar oqadigan, ular abadiy qoladigan mangu jannatlar bo'lur. Ya'ni kimki Allohga chin iymon keltirsa va ana o'sha iymoni taqozosi ila solih amallarni ixlos bilan bajarsa, bunday kishilarga iymon va solih amallari sababli yuksak darajalar, oliy martabalar, daraxt va mevalarning ostidan anhorlar oqib turadigan jannatlarda boqiy qolish nasib bo'lur. Bu pok bo'lgan kishilarning mukofotidir. Ya'ni yuqorida sanab o'tilgan mukofot va darajalarni kufr, shirk va gunoh ma'siyat illatlaridan pok bo'lgan zotlargina qo'lga kiritadilar. Shunday qilib, iymon va kufr o'rtasida bo'lib o'tgan shiddatli jang haqning g'alabasi va botilning mag'lubiyati bilan yakun topdi. Shuara surasida ham haq va botil o'rtasidagi kurash boshqa uslubda tasvirlangan. Alloh taolo aytadi: Muso ularga tashlaydigan narsalaringizni tashlanglar dedi. Bas, ular arqon va asolarini tashladilar va Fir'avnning qudratiga qasamki, albatta bizlargina g'olib bo'lguvchidirmiz dedilar. So'ng Muso asoyini tashlagan edi, banogoh u ularning uydirmalarini yuta boshladi. Shunda u sehrgarlar sajda qilgan hollarida yerga tashlanib, barcha olamlarning Parvardigoriga, Muso va Harunning Parvardigoriga iymon keltirdik dedilar. Fir'avn aytdi: Men sizlarga izn bermay turib, unga iymon keltirdingizmi? Albatta u sizlarga sehr o'rgatgan kattangizdir. Endi yaqinda bilursizlar. Albatta men oyoq qo'llaringizni qarama qarshisiga kesurman va sizlarning barchalaringizni osurman. Ular dedilar: Zarari yo'q. Zero bizlar Parvardigorimizga qaytguvchidirmiz. Albatta bizlar birinchi iymon keltirgan kishilar bo'lganimiz sababli Parvardigorimiz bizlarning xato gunohlarimizni mag'firat etishini umid qilurmiz. Shuara surasi 43-51 oyatlar. Sehrgarlar kurashga hozir bo'lishgach, Muso alayhissalom ularga qarata, tashlaydigan narsalaringizni tashlanglar dedi. Ya'ni, qani bir sehringizni ishga solib ko'ringlarchi, hali bu kurashingiz nima natija bilan tugashini bilib olasiz. Oyat karimadan ma'lum bo'ladiki, Muso alayhissalom shuncha odam to'planib turishiga qaramay, hech narsaga parvo qilmagan holda faqatgina Alloh taoloning nusratiga ishonib ish tutgan. Bas, ular arqon va asolarini tashladilar va
Fir'avnning qudratiga qasamki, albatta bizlargina g'olib bo'lguvchidirmiz dedilar. Ya'ni ular sehr qilmaslardan oldin Fir'avnning kuch-qudrati bilan qasam ichib, Musa alayhissalom emas, balki aynan o'zlarining aniq g'alaba qozonishlarini oldindan ta'kidladilar. Bunga javoban Musa asoyini tashlagan edi, banogoh u ularning uydirmalarini yuta boshladi. Ya'ni Musa tashlagan aso ularning makr-hiylalarini barbod qilib yo'qqa chiqardi. Sehrgarlar esa bunga diqqat bilan nazar solib, bu narsa sehr emas, balki inson qudratidan yuqori narsa ekanini payqadilar. Agar Musa alayhissalom ko'rsatgan mo'jiza sehr bo'lganida, sehrgarlik bobida dong taratgan mana shu eng mohir sehrgarlar bilmasdilarmi uni? Bas, ular haqni tan oldilar va sajda qilgan hollarida yerga tashlanib, barcha olamlarning Parvardigoriga, Musa va Harunning Parvardigoriga iymon keltirdik dedilar. Sehrgarlar ko'z o'nglarida sodir bo'lib turgan haqiqatni inkor qila olmay qoldilar va ko'pchilik shohidligida iymon kalimasini barallaytdilar. Ozgina vaqt ichida Fir'avndan o'tkinchi dunyo matohini ta'ma qilib turgan qavm, dunyo va uning ziynatlariga beparvo, haq oldida hech narsadan tab tortmaydigan, tahdid va va'idlarni yengil sanaydigan ixlosli mo'min qavmga aylandilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam har bir qalb Rahmon barmoqlaridan 2 barmoq orasidadir. Xohlasa uni mustahkam yoki to'g'ri qiladi, xohlasa to'g'ri yo'ldan ozdiradi deb naqadar rost aytganlar. Muttafaqun alayh. Endi Fir'avnning g'azabnok holati quyidagicha ifodalanadi. Fir'avn aytdi: "Men sizlarga izn bermay turib, unga iymon keltirdingizmi? Albatta u sizlarga sehr o'rgatgan kattangizdir." Ya'ni Fir'avn sehrgarlarga malomat ohangida: "Sizlar men ruxsat bermay turib unga iymon keltirdinglar-a? Shubhasiz sizlarga sehrni mana shu Musa o'rgatgan. Sizlar hammangiz kelishib olib, bu narsani rejalashtirgansiz" dedi. Endi yaqinda bilursizlar, albatta men oyoq qo'llaringizni qarama-qarshisiga kesurman va sizlarning barchalaringizni osurman. Ya'ni yaqin orada sizlar qanday azobga giriftor qilinishingizni bilib olasizlar. Albatta men har biringizning a'zoyingizni qarama-qarshisiga, o'ng qo'l va chap oyog'ingizni yoki aksincha kesurman va so'ngra yanada qattiqroq qiynalishingiz uchun tanalaringizni xurmo shoxlariga osurman. Fir'avn qancha tahdid o'tkazmasin va do'q-po'pisa qilmasin, sehrgarlar endi haq yo'ldan qaytmaslikka, qayta zalolat botqog'iga botmaslikka ahd qildilar. Ular hech ikkilanmay turib, sabot bilan unga qarata: "Zarari yo'q, zero bizlar Parvardigorimizga qaytguvchidirmiz" dedilar. Ya'ni sen bizlarga do'q-po'pisalaring bilan hech ham zarar yetkaza olmaysan. Biz haq uchun har qanday mashaqqat va uqubatlarga sabr qilishga tayyormiz. Biz shubhasiz mo'minlarmiz va kuni kelib Rabbimiz Alloh taolo huzuriga albatta qaytib boramiz. U zot bizlar sabr qilganimiz bois o'zining cheksiz fazli bilan bizlarni mukofotlagay. Shuningdek, bizlar birinchi iymon keltirgan kishilar bo'lganimiz sababli Parvardigorimiz bizlarning xato gunohlarimizni mag'firat etishini umid qilurmiz. Ya'ni biz avval zalolatda edik. Fir'avnga ibodat qilar va sehr bilan shug'ullanardik. Haq kelgach unga iymon keltirganlarning eng avvalida biz bo'ldik. Shu sabab mag'firati keng bo'lgan zot Rabbimiz bizlardan o'tgan gunohlarni mag'firat etishidan umidvormiz. Yunus surasining 4 oyatida 79dan 82 oyatigacha Fir'avnning ayollariga amr qilgan farmoni, Musa alayhissalomning sehrgarlarga qanday nasihat qilgani va Alloh taoloning taqdiri azalisi, muttaqi bandalariga xayrli oqibat bo'lishi haqida so'z yuritiladi. Alloh taolo aytadi: Fir'avn o'z odamlariga barcha bilimdon sehrgarlarni keltiringiz dedi. Bas, qachonki sehrgarlar kelganlarida Musa ularga tashlamoqchi bo'lgan narsangizni tashlangiz dedi. Qachonki ular tashlaganlarida Musa dedi: Mana shu sizlar qilgan ish sehrdir. Albatta Alloh uni botil qilur. Zero Alloh buzg'unchi kimsalarning ishini o'nglamaydi va garchi jinoyatchi kimsalar istamasalar-da, Alloh o'z so'zlar bilan haqiqatni ro'yobga chiqaradi. Yunus surasi 79-82 oyatlar.
Musa alayhissalom Fir'avn va qavmini yolg'iz Alloh taologa ibodat qilishga chaqirishdan to'xtamagach va ko'z o'ngida u tashlagan oddiy bir aso ilonga aylanganini ko'rgach, endi Fir'avn bir ilojini qilib undan ustun kelish harakatida edi. Shu maqsadda o'zining xos xizmatkorlariga qarata tasarrufimdagi barcha mintaqalardan eng mohir va usta sehrgarlarni olib kelinglar deb amr qildi. Bas, qachonki sehrgarlar kelganlarida, ya'ni xizmatkor Fir'avnning buyrug'ini bajarish uchun butun mamlakatdagi eng ko'zga ko'ringan sehr ustalarini tezlik bilan uning huzuriga boshlab keldilar. Ular Musa alayhissalom bilan uchrashgach, o'zlarining g'alaba qozonishlariga ko'zlari yetganidan Musoga tashlash imkonini berib, "Ey Musa, sen qo'lingdagi asoyingni avval tashlaysanmi yoki bizlar birinchi tashlovchi bo'laylikmi?" Toha surasi 65-oyat. Deyishganida Musa ularga tashlamoqchi bo'lgan narsangizni tashlangiz dedi. Ya'ni, qani sehringizni namoyish eting toki odamlar haqiqatni anglab, haq bilan botil orasini ajrata olsinlar. Qachonki ular tashlaganlarida Musa dedi: "Mana shu sizlar qilgan ish sehrdir. Albatta Alloh uni botil qilur. Zero Alloh buzg'unchi kimsalarning ishini o'nglamaydi" dedi. Ya'ni Musa sehrgarlarga qilgan ishlarini istehzo qilish ma'nosida: "Ey sehrgarlar, sizlar qilgan hunar bu sehrning aynan o'zi. Men olib kelgan narsa esa anavi Fir'avn va uning izdoshlari aytayotgandek aniq sehr emas. Hozir sizlar qilgan sehrning ta'sirini Alloh taolo yo'q qiladi va uning asarini odamlar qalbidan butkul o'chiradi. Zero yer yuzida fasod ishlar qiluvchi, isloh qilishni xushlamaydigan kimsalarning qilmishlari Alloh tarafidan barbod qilingusidir. Va garchi jinoyatchi kimsalar istamasalar-da, Alloh o'z so'zlari bilan haqiqatni ro'yobga chiqaradi. Ushbu oyat haq va botil, isloh va fasod o'rtasidagi jangda Alloh taolo qanday taqdir qilishini ta'kidlamoqda. Ya'ni Alloh taoloning taqdiri azalisi shuni taqozo etadiki, u zot buzg'unchi mufsidlarning qilayotgan ishlarini o'nglamaydi, balki ularni botil qilib bekor ketkazadi. Aksincha, Alloh haqni ro'yobga chiqaradi, uni quvvatlaydi va sobit qadam qiladi. Osiy gunohkor kimsalar xohlamaganlari bilan Alloh taoloning irodasi va xohishi amalga oshmay qolmaydi. U zot bo'l degan narsa albatta bo'ladi. Shunday qilib, Musa alayhissalom va sehrgarlar o'rtasida kechgan kurash haqning g'alabasi va botilning mag'lubiyati hamda sehrgarlarning haqiqiy iymon ne'matiga musharraf bo'lishlari bilan nihoya topdi.